Avrupa'ya yol salayotgan qochqinlar tushgan qayiq. Bu filmga o'xshashi mumkin, ammo haqiqat. Sharqiy Egey dengizi. Britaniyaliklar boshligidagi qutqaruv guruhi ertayu kech band. Gohida 50 tacha odamni ham qutqarishadi. To'g'ri, vaziyat milodiy 2015-yildagidek emas. Ammo Avrupa qochqinlar inqirozidagidan keyingi eng yomon holat. Suvdagilar Yunon chegara qo'riqchilari. Ularni faqat Turkiya hukumati to'xtata olishi mumkin. Shu yil hisobidan ular orqali 55 ming nafardan ortiq odam o'tgan. Bo'hron davom etmoqda. Hatto kuchayishi ham mumkin. Chunki 2-300 talab qochqin kelgan kunlar ko'p bo'layapti. Bu chegarani qo'riqlashda ko'mak berish uchun aksar Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlar o'z qayiqlarini yuborishmoqda. Hozir 2000 kishilik mana bu qochqinlar markazi to'lib toshib ketgan. Bu yerda 6000 tacha odam bor. Sababi esa qochqinlar oqimi tinmayapti. Urushlardan qochib, odamlar yaxshiroq hayot ilinjida darbadarlikka yuz tutishmoqda. Natijada markaz xarobaga aylangan. Yevropaning mana bu burchagida axlatlar orasida afg'onlar o'zlariga non pishirmoqda. Suriyaliklar do'kon ochishgan. Iroqliklar esa o'z oilalarini boqish ilinjida halak. Odamlar bilan qaynab toshayotgan qozonning xuddi o'zginasi. Mana bu qizcha 13 yoshda. Qani edi, sanoqni o'rganishim uchun tinch joy bo'lsa deydi u. Riyoziyotni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Maktab bo'lsa, tahsiling davom ettirarmiding? Ha. Jamloqda o'qiy olasanmi? Bu yerda maktab yo'q. Maktab yo'q? Demakki, bu yerda umidlar bir chetga yig'ishtirib qo'yiladi. Yevropa ittifoqi davlatlari qanchadan qochqin qabul qilishlari masalasida kelisha olishmayotir. Shu bois boshpana berish jarayoni cho'zilib ketmoqda. Romal bir oy avval kelgan, ammo boshpana uchun tinglovi kelasi yilning julayiga belgilangan. The interview exam like 2020 7 and 16 and 7 o'clock. That's long time for me. So you have to wait all of this Yeah, waiting for this time. Inqirozga 4 yil bo'lmoqda, biroq hamon kutish kerak. 10 minglab odamning hayoti taqdirning hukmiga qarab qolgan. Yevropa bu muammoga yechim topa olmayotir. Bu yerga jon ilinjda kelgan odamlarda esa umid hanuz so'nmagan.